tasavvur qiling mana bu men fazoda koinotda uchib yuribman erkin biror o'zgarmas tezlik bilan biror yo'nalishda işte, harakat qilyapman menga nisbatan koinotdagi demak barcha jismlar yulduzlar sayyoralar va hokazo o'zgarmas tezlikda harakat qilyapti ya'ni biz bir birimizga nisbatan o'zgarmas tezlikda harakatlanyapmiz bundan kelib chiqadiki men o'zim biror inertsial sanoq sistemasining egasiman ya'ni men sanoq sistemasidagi sanoq jismi hisoblanishim mumkin o'zim uchun mening o'zim demak biror sanoq sistemasi hisoblanaman va sanoq sistemasining boshidaman x o'qining nolinchi nuqtasidaman desak bo'ladi nafaqat men men bilan birga qo'limda bo'lgan ovqatim kiyimim va hokazo barcha barcha narsalar men bilan bog'langan barcha narsalar mening sanoq sistemamda sanoq boshida joylashgan endi mana bu yerda men o'zimga tegishli bo'lgan sanoq sistemasining koordinatalarini chizganman vaqt o'qi mana bir sekund 2 sekund 3 sekund mana bu esa koordinata o'qi 3 10 darajasi 8, 6 10 darajasi 8, 9 10 darajasi 8 metrlarda ifodalangan faqat sizga biroz noqulay ko'rinishi mumkin aslida menga ham ilk marotaba noqulay ko'rindi lekin buning o'ziga xos sabablari bor aslida biz ancha oldingi darslarimizda xususan kinematika bo'limida vaqt o'qini gorizontal joylashtirar edik ya'ni x o'qining o'rnida vaqt joylashar edi mana bu y o'qining o'rnida esa koordinata yoki shunga o'xshash boshqa bir fizik kattalik joylashar edi vaqtni biz erkli o'zgaruvchi deb hisoblaganimiz uchun shunday qilar edik lekin bu yerda hozir fizikada buning o'ziga xos sabablari bo'ladi bir nechta darslar davomida o'rganamiz biz vaqt o'qi bilan koordinata o'qining joyini o'zgartirib qo'ydik aslida juda ham bir katta o'zgarish emas bu shunchaki hozircha boshlanishiga ko'zimiz o'rganib tursa bo'ldi demak mana bu vaqt o'qi ekan mana bu esa koordinata o'qi ekan koordinata o'qining nolinchi nuqtasi men bilan bog'langan sanoq sistemasining boshi hisoblanadi ana endi mening mana shu fazo va vaqt koordinata tekisligidagi o'rnimni aniqlashimiz kerak men tinch turibman menga bog'langan sanoq sistemasi ham menga nisbatan tinch turibdi ya'ni men o'zimni tinch turibman deb hisoblasam demak mening tezligim nol o'zimga bog'langan sanoq sistemamga nisbatan mening tezligim nolga teng demakki men hozir harakatlanmayapman shunda shunda mening nolinchi sekunddagi kordinatam nolga teng bo'ladi ya'ni mana bu nuqta bo'ladi mening koordinatam to'g'rimi bir sekunddan keyin ham men koordinata boshida turaveraman ya'ni mening vaziyatim nolda bo'laveradi ikki sekunddan keyin ham mening vaziyatim koordinata o'qi bo'yicha nolda uch sekunddan keyin ham mening vaziyatim koordinata o'qi bo'yicha nolda bo'ladi va bundan mening hozir mana shu koordinata sistemasidagi vaziyatim mana bu chiziq orqali aniqlanishi mumkin mana bu chiziq mana e'tibor bering vaqt o'qining ustida joylashgan vaqt nol bir ikki uch bo'lgani bilan x o'qidagi vaziyatim nolga teng endi shu yerda biz yorug'likni tasavvur qilamiz deylik meni qo'limda yoritgich bor fonar bor mana ixtiyoriy yorug'lik chiqaradigan biror qurilma undan yorug'lik tarqaladi yorug'lik tarqalayotgandagi eng birinchi eng avvalgilardan bo'lib harakatlanib ketayotgan fotonni tasavvur qiling uning tezligi yorug'lik tezligi demakdir ya'ni u uch o'n darajasi sakkiz metr taqsim sekund tezlikka ega endi shu fotonning mana shu koordinata vaqt tekisligidagi yoki koordinatalar sistemasidagi vaziyatini aniqlaymiz uning tezligi uch o'n darajasi sakkiz metr taqsim sekund menga nisbatan ya'ni tinch holatda turgan menga nisbatan shunda nolinchi sekundda bu fotonning vaziyati nolga teng edi to'g'rimi endi bir sekunddan keyin u mendan uch o'n darajasi sakkiz metrga teng bo'lgan masofaga uzoqlashadi ikki sekunddan keyin esa u mendan olti o'n darajasi sakkizga teng bo'lgan masofaga uzoqlashadi uch sekunddan keyin o'z navbatida to'qqiz o'n darajasi sakkiz metrga teng bo'lgan masofaga uzoqlashadi va o'sha fotonning vaziyati hozir mana shu koordinatalar tekisligidagi holati mana bu chiziq bilan aniqlanadi to'g'rimi demak bir sekunddan keyin mana bir sekunddan keyin uning vaziyati uch o'n darajasi sakkizga teng ikki sekunddan keyin u koordinata o'qining olti o'n darajasi sakkizinchi nuqtasida uch sekunddan keyin esa u koordinata o'qining to'qqiz o'n darajasi sakkiz metr masofasida yoki nuqtasidadir menga nisbatan ham shunday masofada endi mening bir do'stim bor tasavvur qiling u fazoviy kemada uchib ketyapti shu kema bilan birgalikda juda katta tezlikda harakatlanyapti uning harakat tezligi deylik nol butun o'nda besh s ga teng ya'ni yorug'lik tezligining yarmiga teng bo'lgan tezlik bilan harakatlanmoqda bu do'stimiz yoki shu do'stimiz bilan birgalikda mana bu kema endi uning vaziyatini aniqlaymiz mana shu koordinata vaqt tekisligida bir sekundda u uch o'n darajasi sakkizning yarmiga teng bo'lgan masofa bosib o'tadi ya'ni u x o'qining mana bu nuqtasiga yetib keladi bir yarim o'n darajasi sakkizinchi nuqtasiga yetib keladi ikki sekunddan keyin u koordinata o'qining uch o'n darajasi sakkizinchi nuqtasiga yetib keladi uch sekunddan keyin koordinata o'qining to'rt yarim o'n darajasi sakkizinchi nuqtasiga yetib keladi va mana shu do'stimizning endi vaziyati koordinata tekisligida mana bu to'g'ri chiziq bilan aniqlanadi umumiy holatda demak mana bu chiziq bu do'stimizning vaziyatini aniqlovchi chiziq bunisi fotonga tegishli bo'lgan chiziq mana bu bu esa tinch holatda turgan mening vaziyatimni aniqlovchi chiziq hisoblanadi faqat shu narsani e'tiborga olishimiz kerakki bizning hozir aytayotgan hamma gaplarimiz nyuton mexanikasi yoki nyutonning fazosiga ko'ra aytilayotgan gaplar hisoblanadi zinhor bu gaplar hozir eynshteynning nisbiylik nazariyasi asosida aytilayotgan gaplar emas shuni e'tiborga olib qo'ying